Assalomu alaykum, Xazar Avtopress bog'bonachilari. 24 aprel 2025 yil navbatdagi pressimizni sotdik. Razmerlar bilan tanishtirib o'tamiz. Razmeri 1,60 ga 2,60 bo'lgan. Ramalari 8 yil bo'lgan. Taylari, presslari, resorlari baquvvat broyler turbada qo'shimcha пружина ham bor. Bolalar 14lik mikserlar bolalari. Bularni ko'rsatib 2 2 ikkilik konteynerdan bo'lgan narsa. Taylari pol variant bo'ldi. Orqasida mol tashuvchi, orqasida mol yurib chiqadiganlari bor. Taylar pol ham 3 ikkilik. 20 olingdan boshqa qismi chiqib turadiganlari ham bor. Elektromontaj, парковка установка larni qurib berdik. Bu press ma'qul bo'ldimi, брат? Ma'qul. Menga yoqdi. Ha, ko'ngilda keyin bo'ldimi? Bo'ladi, zo'r. Qayerdansiz? Qo'ng'irotda. Qoraqalpog'iston Respublikasi Qo'ng'irot tumaniga ketyapti. Паркоп larni, ikki Damas паркоп larni установка qilib berdik. Yana qo'shimcha Nexia bor, Nexia пружина berganmiz. 11,5 million so'm pul bo'lgan. To'g'rimi, брат? To'g'ri. Ko'ngilda keyin bo'ldimi, asa? Bo'ladi. Rahmat. Yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Murod nomerlarimiz 99 dan 334 44 84, yana bitta nomerimiz 95 540 44 84. Shu nomerlarga murojaat qilsangizlar, Xudo xohlasa, chiroyli qilib, bonuslar qilib beramiz. Mana bu ham Surxondaryoga ketyapti, Xudo xohlasa, buni ham съёмка qilamiz. E'tiboringiz katta rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.